Bitta mashinamizni baloni pisayib qolibdi. Hozir bunga dam uramiz. Farruh aka, bu hozir mana bu shlangingiz yetmaydigan bo'lsa, тягач dan ulaydigan bo'lsa, bu orqadan ulasak ham bo'ladimi? Shu joyini ko'rsatib qo'ying bolalarga. Bilmaydiganlarga ma'lumot, Menga buni bilganlarga bilasizmi kim eslatma. ko'rsatdi? Asror. Asror aka легенда. Xullas, shunaqa, mana shu orqasiga ulasanglar bo'ladi, прицеп orqasida ulaydigan joyi bor. Hozir endi подкачка qilamiz buni. Qani, ko'raylik, qani necha ekan давления si. Подкачка laringiz zo'r ekan, lekin maslami deyman a. Buni Javlon olib keldi. Kommentariyada aytsa kerak, Farruh aka, siz nima qilasiz deb. Просто yashab bersa bo'ldi deydi-ku. Просто yashab bersangiz bo'ldi. Bismillah. Necha ekan dam? Chiqmayapti, kirmayapti. Mana shu. Qani, endi ketdi. Qani, qo'yib oling. Ketyapti, hozir vash ko'rsatmaydi. Yo'q, qo'yib oling. Yo, 0. Ha, Ha, endi ko'tarildi hozir. Right, bosavering.